O'zbekiston yetakchisini quchoq ochib kutib olgan Fransiya va bu mamlakatni maftun etgan O'zbekiston. Katta viloyatning oldida katta ish, katta vazifa, katta maqsad. Natija ham katta bo'lishi uchun nima qilmoq lozim? Mamlakatning hayot mamotiga teng bo'lgan 5 ta bosh masalaning bittasi va eng muhimi ta'lim. Assalomu alaykum. Hafta odatdagidek tez o'tib ketdi. Hashpash deguncha menimcha. O'tgan galgi chiqishimda o'sha o'tgan hafta kelajakka salom haftasi bo'ldi degandim. Bu haftada ham O'zbekiston kelajakka salom yo'llashda davom etdi. O'zbekiston yetakchisining tugayotgan mehnat haftasi doimgidek tig'iz, qizg'in va betinim bo'ldi. Dushanba, seshanba kunlari O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev rasmiy tashrif bilan Fransiya Respublikasida bo'ldi. Chorshanba kuni mamlakat yetakchisi kosmik faoliyatni rivojlantirishga qaratilgan qo'shimcha chora-tadbirlar taqdimoti bilan tanishdi. Payshanba kuni Shavkat Mirziyoyev Koreya Respublikasi, Qirg'iziston, Jazoir, Qozog'iston va Amerika Qo'shma Shtatlari elchilaridan ishonch yorliqlarini qabul qildi. Payshanbaning o'zida prezident elektromobillar ishlab chiqarishni tashkil etish, quvvatlash stansiyalarini ko'paytirish bo'yicha tayyorlangan takliflarni ko'rib chiqdi. Juma kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Navoiy viloyatida bo'ldi. Xullas, O'zbekiston yetakchisi hafta mobaynida 2 kun chet elda ishlab keldi va bitta ish kunini tongdan kechgacha viloyatda o'tkazdi. Avval chet elda amalga oshgan mehnat jabhasiga to'xtalamiz. O'zbekiston va Fransiya o'rtasidagi masofa 5200 kilometrga yaqin. Juda katta masofa. Ikki mamlakatning joylashuvi, uzoqligi ustiga ustak, ikkalasining o'xshash jihati juda oz deyish mumkin. Tabiati ham o'xshamaydi, iqtisodiy tuzumi ham o'zgacha, ikki xalqning qiyofasi, yashash yo'sini, ichki olami ham umuman boshqa. Ammo ikkala mamlakatni mustahkam bog'layotgan kamida 3 ta muhim jihat mavjud menimcha. Fransiya Yevropa ittifoqidagi hal qiluvchi muhim mavqeyga ega mamlakat. O'zbekiston Markaziy Osiyoda hal qiluvchi muhim mavqeyga ega bo'ldi. Fransiya Yevropada tinchlik va xavfsizlikni ta'minlash masalasida o'ziga xos diplomatik yondashuv, siyosiy yechim usuliga tayanadi. O'zbekiston ham Afg'oniston masalasida va umuman mintaqada tinchlikni ta'minlashda diplomatiyani, siyosiy muloqotni ustun qo'ymoqda va bu shubhasiz muvaffaqiyat qozonmoqda. Fransiya dunyodagi eng ochiq mamlakat deb tanilgan. O'zbekiston ham so'nggi 5 yilda ochiqlik siyosatiga o'tgan. Ana shunday o'xshashlik ikkala davlatning yaqinlashuviga omil bo'lmoqda menimcha. Bu yaqinlik nafaqat siyosiy jabhada, balki ikki yetakchining munosabatida yaqqol sezildi, muloqotida bilindi. Macron reçoit le président de l'Ouzbékistan. Ouvre la porte de ses trésors. Notre focus de ce vendredi nous emmène en Ouzbékistan. L'Ouzbékistan et la France renforcent leur coopération. Bonjour Ouzbékistan. Tugayotgan haftada Fransiya ommaviy axborot vositalarida Shavkat Mirziyoyevning tashrifi ko'p yoritilgan mavzulardan biri bo'ldi. Aytish joiz, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Fransiya yetakchisi Emmanuel Macron faoliyatida o'xshash jihatlar ko'p. Masalan, Shavkat Mirziyoyev ham Emmanuel Macron ham prezidentlik faoliyatini boshlashi bilan asosiy e'tiborni ishsizlik muammosiga qaratgan va olib borilgan sa'y-harakatlar natijasida O'zbekistonda ham, Fransiyada ham ishsizlik darajasi so'nggi bir necha yil ichida sezilarli darajada pasayishiga erishildi. Shavkat Mirziyoyev Fransiyada o'tkazilgan navbatdagi muzokaralarning aksariyatida ham asosiy e'tiborni yangi ish o'rinlarini yaratishga xizmat qiluvchi loyihalar, hamkorlikni kuchaytirish va O'zbekistonga yirik fransuz investorlari e'tiborini qaratish masalasiga urg'u berdi.
2022 yil 21 noyabr Fransiya poytaxtidagi Parij Orli aeroporti. Bu yerda prezident Shavkat Mirziyoyevni kutib olishga tayyorgarlik ko'rilmoqda. Toshkentdan Parij tomon uchgan birinchi bort samolyoti qariyb 7 soat davom etgan parvozdan so'ng Parij Orli aeroportiga qo'ndi. Shavkat Mirziyoyev aeroportda uni qarshi olgan mezbon davlat rasmiylariga O'zbekistondan olib kelgan guldastani berdi. Bu gullar orqali fransuz tomoniga o'zbekona samimiyat va ochiqlikka to'la bo'lgan ishonch bildirildi. Shu kuni Parijda tinmay yomg'ir yog'di. Hamma narsada hikmat bor deb bilgan prezident tabiatning bu ne'matiga ham e'tibor qaratdi. Aeroportda hamma kortejdan qolib ketmaslik uchun maxsus ajratilgan mashina tomon yugurmoqda. Bu vaqtda faqat tasvirchi va fotosuratchilar mashinaga emas, balki jarayonni to'liq tasvirga olish uchun eng yaxshi rakurs tomon yuguradi. O'zbekiston prezidenti korteji jandarmeriya xodimlari hamrohligida qarorgoh tomon harakatlana boshladi. Mashinalar karvoni Parijning tarixiy qismi hisoblangan Île-de-France hududiga yetib keldi. Bu yerda oliy martabali mehmonlar samimiyat ila o'zbekcha salom bilan qarshi olindi. Shavkat Mirziyoyev uzoq davom etgan parvozga qaramay darhol muzokaralarga kirishishni istadi. Darvoqa, uchrashuvlarda har qancha oliy martabali mehmonlar bo'lmasin, koronavirus tufayli baribir sanitariya qoidalarga rioya qilish talab etiladi. Prezident dastlab Fransiya taraqqiyot agentligi bosh direktori Remi Riuni qabul qildi. Uchrashuv avvalida Shavkat Mirziyoyev o'zini kamtarona tanishtirib, davraga samimiylik ulashdi. Очень приятно. Президент Узбекистана. Президент Узбекистана. Bugungi kunda agentlik bilan qo'shma loyihalar soni portfeli 1 milliard yevroga yetdi. Agentlik ishtirokida bugun infratuzilma, iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy sohani rivojlantirish bo'yicha muhim dasturlar amalga oshirilmoqda. Kelgusida tomonlar ta'lim, sog'liqni saqlash, energetika va transportda yashil iqtisodiyot loyihalarini kengaytirish, agrosanoat majmuini qo'llab-quvvatlash, xotin-qizlar va yoshlarni o'qitish hamda ularning tadbirkorligini moliyalashtirish loyihalarini hayotga tatbiq etishga kelishib oldilar. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirokida ikki tomonlama hujjat imzolash marosimi boshlanadi. O'zbek tomonidan Bosh vazir o'rinbosari Investitsiyalar va Tashqi savdo vaziri Jamshid Qajayev, Fransuz tomonidan Fransiya taraqqiyot agentligi Bosh direktori Remi Riu, O'zbekiston Investitsiyalar va Tashqi savdo vazirligi bilan Fransiya taraqqiyot agentligi o'rtasida 2023-2025 yillardagi hamkorlik dasturini bo'yicha sheriklik bitimini imzolaydilar. Umumiy qiymati 1 milliard yevrodan ortiq bo'lgan ushbu dasturga asosan qishloq xo'jaligi, energetika, yashil iqtisodiyot, shaharlarni rivojlantirish, suv ta'minoti, bank, moliya va transport sohalarida aniq loyihalar amalga oshiriladi. Bu Shavkat Mirziyoyevning Fransiyaga so'nggi 4 yil ichidagi ikkinchi tashrifidir. Xo'sh, birinchi tashrifdan keyin ikki davlat aloqalarida nimalar o'zgargan? Avvalo O'zbekistonda Fransiya bilan hamkorlikdagi qo'shma korxonalar soni 46 taga yetdi. Navoiy viloyatida Areno kompaniyasi bilan birgalikda geologiya yo'nalishida yangi konlarni aniqlash ishlari yo'lga qo'yildi. Samarqandda Total Eren kompaniyasi bilan quvvati 200 megavatt bo'lgan fotoelektr stansiyasi barpo etildi. Jizzaxda esa hamkorlikda avtomobil sozlik yo'nalishidagi loyihalar qizg'in muhokama qilinmoqda. Toshkent shahrida Suez kompaniyasi bilan poytaxtning suv ta'minoti modernizatsiya qilinmoqda. Bundan tashqari ekologiya, turizm va boshqa ko'plab yo'nalishlarda har birining qiymati bir necha yuz million yevroga teng bo'lgan loyihalar hayotga tatbiq etilmoqda. Prezidentning navbatdagi tashrifidan keyin bunday loyihalar soni ikki baravarga oshishi kutilmoqda. Kun kech bo'lishiga qaramay, davlat rahbari Fransiyaning yetakchi kompaniya va banklari rahbarlari bilan uchrashuvga yo'l oldi. Ommaviy axborot vositalari xodimlari ham aynan ana shu uchrashuv o'tkaziladigan zal tomon harakatlanmoqdalar.
Shavkat Mirziyoyev muhim muzokaralar o'tadigan zalga kirar ekan o'zbek jurnalistlarni ko'rib salomlashib o'tdi. Shavkat Mirziyoyev uchrashuv avvaldayoq maqsadga o'tib, hamkorlikni mustahkamlashga bo'layotgan to'siqlar va ularni bartaraf etishga tayyor ekanligini ochiq aytdi. Мы 4 года назад здесь в Париже встречались и договаривались о многом. Есть уже реальный результат. Сегодня я нахожусь здесь, чтобы с вами еще раз обменяться мнениями, что мы не достигли, какие у нас есть перспективы. Я хочу больше вас послушать, что надо, чтобы вы поверили нашим реформам в Узбекистане. Нам нужно было лучше узнать Узбекистан, и за эти 4 года крупнейшие французские компании смогли это сделать. Эта динамика как раз-таки отражается в тех реформах, которые вы запустили, ну, примерно 6 лет назад. Monsieur le Président, 4 ans après votre venue dans notre pays, господин президент, хотел бы сказать, что за те 4 года, которые пролетели, мы смогли создать совместное предприятие, мы сумели запустить пилотный промышленный проект, мы работаем в сфере урановых разработок, и я думаю, что это очень эффективный результат. Мы активно присутствуем в Узбекистане, в частности, с 2017 года. Недавно мы подписали контракт на запуск проекта по ветряной электростанции на 500 мегаватт, который будет запущен в 2024 году в Заравшане, то есть который позволит тысячам семей Узбекистана получать энергию. Франциялик инвесторларнинг талаб ва такливлари билан танишган президент мутасаддиларга ҳамкорлик учун зарур шароит ва имконият яратиш бўйича топшириқ берди. Merci beaucoup. Shavkat Mirziyoyevning Fransiyaga rasmiy tashrifining ikkinchi kuni Fransiya Milliy Assambleyasidagi muhim uchrashuvdan boshlandi. Ayni paytda davlat rahbarini kutib olishga qizg'in tayyorgarlik ko'rilmoqda. Hozir jarayonni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Faxriy qorovul saf tortgan. Fransiya va mahalliy ommaviy axborot vositalari ham O'zbekiston prezidenti kelishini kutmoqda. Yomg'ir ham erinmay yog'yapti. Kun davomida tadbirlar juda ko'p. Ommaviy axborot vositalari har bir tadbirni yoritishga ulgurish uchun guruhlarga ajratilib belgilangan obyektga yuborilmoqda. Fransiya Milliy Assambleyasi raisi Yael Braun Pivé esa o'z xodimlari bilan kutib olish marosimi detallarini muhokama qilyapti. Prezident korteji belgilangan manzilga yetib keldi. Yael Braun xonim oliy martabali mehmonni ichkariga taklif qilar ekan, Shavkat Mirziyoyev kelishi bilan yomg'ir tinib, havo ochilib ketganiga ishora qildi. Milliy assambleyadagi uchrashuvda gender tenglik, inson huquqlari, ekologik muammolarni hal qilish to'g'risidagi normalar va boshqa muhim qoidalarni mustahkamlab qo'yish ko'zda tutilgan konstitutsiyaviy islohotlar muhokama qilindi. Muzokaralarda parlamentlararo do'stlik guruhining uchrashuvlarini o'tkazish, Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha kengashi, Yevropa parlamenti, parlamentlararo ittifoq, Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti parlament assambleyasi doirasidagi hamkorlikni kuchaytirishga kelishib olindi. Uchrashuv yakunida prezidentimiz faxriy mehmonlar kitobida qayd yozib qoldirdi. Ishonchim komilki, bugungi uchrashuv yakunlari O'zbekiston va Fransiya o'rtasida parlamentlararo aloqalar rivojida yangi sahifa ochadi, deyiladi ushbu qaydda. Prezident korteji navbatdagi manzil faxriylar uyi tomon yo'l oldi. Mashinalar karvoni tarixiy obidaga yetib keldi. Maydonda oliy martabali mehmon sharafiga Fransiya Respublika gvardiyasi harbiy xizmatchilari saf tortdi. Harbiy orkestr ikki mamlakat davlat madhiyalarini ijro etdi. Gvardiyachilar davlatimiz rahbari oldidan tantanali yurib o'tdi.
O'zaro muloqot davomida janob Besht tarixda Yevropa ozodligida muhim o'rin tutgan Amir Timur qabrini ziyorat qilish orzusi borligini ma'lum qildi. Очень приятно, что вы знаете нашего Амира Тимура, потому что на самом деле я очень хорошо знаю историю Наполеона тоже. И наш великий Амир Тимур тоже достоин этой великой, очень большой участи. Bu vaqtda Fransiya tashqi ishlar vazirligida ikki davlat hukumat vakillari ishtirokida kelishuv va shartnomalar imzolandi. Jami 14 ta kelishuv qabul qilindi. Hujjatlarni imzolash marosimi o'tkazilayotgan payt prezident korteji Emmanuel Macron qarorgohi tomon harakatni davom ettirdi. Tarixiy manzil Yelisey saroyining hovlisi mayda toshlar bilan qoplanganligi e'tiborimizni tortdi. Bu ham obidaning qadimiyligini saqlab qolish maqsadida qilinganligi muhim ahamiyatga ega. Emmanuel Macron ommaviy axborot vositalari bilan salomlashib, o'zbekistonlik hamkasbi va do'stini kutib olishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Nigohi esa saroy darvozasiga qaragan. Tarixiy lahzalar, ikki prezident, ikki hamkor va ikki do'stning uchrashuvi. Macron O'zbekistonni ishonchli hamkor ekanligini e'tirof etgan holda, rasmiy Parij barqarorlik hukm surgan O'zbekiston bilan yirik loyihalarni amalga oshirishni davom ettirishini ma'lum qildi. Shundan so'ng ikki prezident ishtirokidagi muzokaralar yopiq eshiklar ortida o'tdi. Jo'shqin va jiddiy siyosiy mehnatdan keyin iki davlat yetakchilari madaniy mehnatni boshlashdi. Aslida bu madaniy mehnat ikki mamlakatning madaniy aloqalarigagina emas, siyosiy va iqtisodiy aloqalariga ham katta ta'sir ko'rsatadigan voqea menimcha. Fransiyada 1200 dan ortiq, birgina Parijda esa 200 ga yaqin muzey faoliyat yuritadi. Shuning o'ziyoq fransuzlarning tarix, madaniyat va san'atga bo'lgan qiziqishi qay darajada ekanligini ko'rsatib turibdi. Louvre esa ana shu muzeylar toji deb atash mumkin. Louvre bugungi kunda dunyodagi eng katta, eng qimmat va eng mashhur muzey maqomiga ega. Ushbu muzeyda o'z tarixi va madaniyatini dunyoga ko'rsatish ilinjida yillar davomida navbatda turgan davlatlar ko'p. Bugun ana shunday imkoniyat aynan O'zbekistonga nasib qildi. Endi Louvre'ga kelayotgan ana shu millionlab sayyohlar O'zbekistonning boy tarixi, madaniyati bilan tanishib, bugun dunyoda tobora tanqis bo'lib borayotgan haqiqiy qadriyatlarning bir parchasini o'zlari bilan o'z yurtlariga olib ketsalar ne ajab. Bu boy tarix va boy madaniyat ularni kelgusida albatta O'zbekistonga yetaklaydi. Louvre muzeyiga dastlab Emmanuel Macron o'z rafiqasi bilan keldi. Fransiya yetakchisi va mamlakat birinchi xonimi O'zbekiston vohalari mo'jizalari, karvon yo'llari chorahasida ko'rgazmasidagi mo'jizalarni o'z ko'zi bilan ko'rishga shoshmoqda. Qolaversa, mezbon sifatida oliy martabali mehmonni munosib kutib olish niyatidalar. Louvre muzeyi maydoniga avtomobillar karvoni Shavkat Mirziyoyev va uning rafiqasi, shuningdek O'zbek delegatsiyasi vakillarini olib keldi. Mehmonlar ushbu diydordan mamnun bo'lib, O'zbekiston vohalari mo'jizalari tomon qadam tashladilar. Louvre'dagi ushbu ko'rgazma miloddan avvalgi 5-6 asrlardan Timuriylar davrigacha bo'lgan tarixni qamrab olgan. Eksponatlar haqida hafta davomida ko'p va xo'p gapirildi. Bugun biz tashrif gullari muzeyida hukm surgan o'zgacha bir muhitga e'tibor qaratamiz. Mehmonlar loyiha tashkilotchilarining 4 yil davomida tinimsiz mehnat natijasini ko'ra boshladilar.
Ko'rgazma eksponatlari Fransiya prezidenti Emmanuel Macronda katta qiziqish uyg'otdi. U 2000 yillik tarixga ega bu eksponatlarning har birini sinchkovlik bilan tomosha qildi. O'zbekiston tarixi bilan faxrlanadigan Shavkat Mirziyoyev muzey kuratorlarining eksponatlar haqidagi tushuntirishlariga qo'shimcha ma'lumotlarni ham aytib, Macron qiziqishini yanada kuchaytirdi. Har bir eksponat Fransiya yetakchisi va uning rafiqasida katta taassurot qoldirdi. Qadim dunyodan so'zlovchi bu ko'hna ashyolar qarshisida Macron tarix ummoniga sho'ng'ib, atrofni bir zum unutgandek bo'ldi. Fransiya prezidenti yurtimiz tarixiga oid eksponatlar haqida ham ko'rgazma kuratorlari, ham Shavkat Mirziyoyevga ketma-ket savol bera boshladi. Ko'rgazmaning yana bir qismi Louvre muzeyining boshqa zaldan o'rin olgan. Macron u yerga ham borish istagini bildirdi. Louvre muzeyi rahbariyati O'zbekistondan keltirilgan tarixiy eksponatlarning noyobligini ta'kidlab, bu Louvre kolleksiyasidagi nodir asarlar bilan tengligini ma'lum qildi. Mazkur ko'rgazmada Shavkat Mirziyoyev bir kun avval uchrashgan fransiyalik ishbilarmonlarni uchratib qoldi. Yurtimizga xorijiy investorlarni jalb qilish bosh maqsadi bo'lgan prezident shu yerda ham o'zbek xalqi turmush farovonligiga xizmat qiluvchi investitsiyaviy loyihalar va o'zaro aloqalarni kuchaytirishga alohida to'xtaldi. Мы уже друзья. On en a parlé tout à l'heure. Все эти проекты будут на личном моем контроле. Ваше первое было слово, что мы их поддержали. Мы сейчас не только поддерживаем, а считаем для них, как для себя делаем. В Узбекистане создаем условия. И это будет реальный результат. Mehmonlar Afrosiyob devoriy suratlarini diqqat bilan ko'zdan kechirdilar. Fransiya yetakchisi tarixiy ashyolarni qiziqish bilan qayta-qayta tomosha qildi. Bu qadimiy eksponatlardan ilhomlangan Emmanuel Macron Shavkat Mirziyoyevga kutilmagan taklif berdi. Ya'ni O'zbekiston muzeylarida ham Louvre'dagi eksponatlar ko'rgazmasini tashkil etsak, nima deysiz deya murojaat qildi. O'z navbatda Louvre muzey rahbariyati O'zbekiston tarixiga oid noyob asarlarni Louvre'da namoyish etishga rozilik bildirgani uchun o'zbek tomoniga o'z tashakkurini aytdi. Merci de la confiance de vos musées. Спасибо за доверие. Мы счастливы, что вы нам предоставили эти произведения для показа в нашем музее. Мы будем продолжать наше сотрудничество. Ikkala prezident Louvre muzeyining orqa tomonidan chiqdilar. Bu jarayon mahalliy aholi va sayyohlar e'tiborini tortdi. Mehmonlar navbatdagi ko'rgazma, ya'ni Parijdagi Arab dunyosi institutida tashkil etilgan ko'rgazmada birozdan so'ng ko'rishish istagiyla xayrlashdilar. Darvoqa, Louvre'dagi ko'rgazma 2023-yilning 6-martiga qadar davom etadi. Samarqandga yo'l, ipak va oltin mo'jizalari. Navbatdagi ko'rgazma shunday nomlandi. Emmanuel Macron o'zbekistonlik hamkasbini Parijdagi Arab dunyosi institutida ham iliq qarshi oldi. Ekspozitsiyadan 19-20 asr o'rtalariga oid milliy to'qimachilik mahsulotlari, liboslar, bosh kiyimlar, zargarlik buyumlari, Buxoro amirligi davriga oid zardo'zli choponlari o'rin olgan. Emmanuel Macronning O'zbekiston amaliy hamda tasviriy san'atining noyob durdonalaridan hayratda ekanligini uning yuz qiyofasidan sezish mumkin. Fransiya prezidenti bu yerda ham ushbu tarixiy ashyolar, umuman o'zbek ipak sanoatining qayta tiklanishi yuzasidan birin-ketin o'zini qiziqtirgan savollarni bera boshladi. Ko'rgazmada fransiyalik kuratorlarning har bir eksponat haqida to'lib-toshib gapirishdan ularning o'zbek tarixi va madaniyatiga qay darajada mehri balandligini ko'rish mumkin. Alors qu'est-ce que c'est un Suzani? Ça reste ses pièces. Et ensuite, la fille, quand elle grandissait, là... We are very happy, very honored. It's a great day. Biz juda mamnunmiz. Bugun unutilmas kun.
Ishonchim komil, ko'rgazmaga kelganlar o'zlari uchun O'zbekiston deya atalmish betakror mamlakatni kashf qiladilar. Kelgusida bunday hamkorlikni davom ettirish, Buyuk Ipak yo'li mavzusida yangi loyihalar amalga oshirish istagimiz bor. Когда мы приступили к организации выставки в Лувре, нам показалось, что выставка недостаточно раскрывает наш регион, и так как выставка заканчивается на 14 веке, а текстиль в Узбекистане стал развиваться годами позже, нам показалось, что было бы хорошо диверсифицировать эти две выставки. Для нас было очень важно собрать все основные экспонаты в Узбекистане, которые относятся к прикладному искусству, и в частности показать различные техники работы с текстилем, с вышивкой, золотошвейной, чапаней, сюзаней и так далее. Bu tashrif va ko'rgazma o'zbek tarixi hamda madaniyati hayotida unutilmas voqeaga aylandi. Но сегодня мир другой. Мы делаем реальную историю наших взаимоотношений. Fransiya prezidenti ko'rgazmaga qo'yilgan tarixiy liboslardagi ranglar jilosiga maftun bo'lganini yashirib o'tirmadi. Ko'rgazma chin ma'noda sharq va g'arb tarixi hamda madaniyatlari o'rtasida ko'prik vazifasini o'taydi. Yevropa O'zbekiston va o'zbek xalqi bilan yaqindan tanishishi o'zi uchun yangi dunyo eshiklarini ochishi kerak. Ko'rgazmadan maqsad ham aslida shu. Ko'rgazma ekspozitsiyalarini ko'zdan kechirib, hayrat va hayajon bilan tashqariga chiqqan Makron Arab dunyosi instituti binosiga qarab Shavkat Mirziyoyevga yuzlandi. Turli madaniyatlar chorrahasiga aylangan bunday maskanlarning xalqlar do'stligini mustahkamlashda nechog'lik muhimligi tilga olindi. Davlatimiz rahbari fransiyalik hamkasbini O'zbekistonga taklif qildi. Ikki yetakchi shu yerda xayrlashdi. Makron esa hamon ko'rgazma taassurotlarini Arab dunyosi instituti rahbari bilan o'rtoqlashmoqda. Shu bilan O'zbekiston prezidentining Fransiyaga tashrifi yakuniga yetdi. Bu tashrif kutilgandan ancha samarali va barakali o'tdi. Eng muhimi, Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonga quruq qo'l bilan qaytmadi. Kelishuvlar qiymati 6 milliard yevrodan oshdi. Turli sohalarni qamrab olgan bu shartnomalar O'zbekiston taraqqiyotida muhim. Endi hamma gap prezident qo'lga kiritgan bu kelishuvlarni amalga oshiradigan mutasaddilarda qolgan. Prezident jamoasidan bu loyihalarni hayotga tatbiq etishda faollik va fidoilik talab etiladi xolos. Mana shu ikki ko'rgazma nafaqat Fransiya aholisini, balki butun Yevropa ahlini maftun etmoqda. Ikkala ekspozitsiyaga har kuni ko'pgina mamlakatdan minglab tomoshabin kelmoqda. Ularning ichida esa siyosatchi, iqtisodchi, moliyachi, umuman biznes olami vakillari ko'p. O'zbekistonning xazinasini tomosha qilishdan hosil bo'lgan hayrat va hayajon ana shu siyosat va biznes olami vakillarida O'zbekistonga bo'lgan qiziqish oshishiga, eng muhimi O'zbekistonga bo'lgan intilish kuchayishiga xizmat qiladi. O'zbekiston iqtisodiyotiga pul joylash va bundan O'zbekiston bilan bahamjihat foyda qilish istagiga omil bo'ladi. Ya'ni ana shu madaniy ahamiyatga molik voqea ham aslida O'zbekistonga chet el investitsiyasi oqimi oshishiga xizmat qiladi deyish mumkin menimcha. Nima bo'lganda ham yaxshi niyat. Keyingi mavzuga o'tamiz. Navoiy viloyati. O'zbekistonning eng katta viloyati, bepoyon hudud go'yo. Bu viloyatning maydoni dunyodagi ko'pgina butun boshli davlatlarning maydonidan ham katta. Masalan, Janubiy Koreya butunlay sig'ib ketadi Navoiy viloyatining ichiga. Yoki 3ta Gollandiya sig'ishi mumkin. Yoki Kuvayt 6ta Kuvayt mamlakati sig'ib ketadi. Yana joy ham ortib qoladi. Katta viloyatning natijasi ham katta, lekin muammosi ham ko'p. Shu haftada mamlakat yetakchisi Navoiyda ishlayotib, kechagi natijamiz bu kechaning gapi. Bugun esa yangi maqsad, yangi natija tomon intilyapmiz dedi. Ana shu intilishning tezligi qanaqa? Bu intilishning tezligiga xalaqit qilayotgan qanday muammo, qaysi masala yechilmay qolgan? Yechimi qanaqa? Yechimni topish uchun nima qilmoq lozim? Davlat boshlig'i ana shu haqida jiddiy gaplashdi Navoiy viloyati bo'yicha. Aslida bu katta viloyatning imkoniyati ham katta, faqat uni ishlata bilish lozim.
Navoiyga tashrif erta tongdan xalq deputatlari viloyat kengashining navbatdan tashqari sessiyasidan boshlandi. Navoiyning qiyofasi, infratuzilmasi, navoiyliklarning yashash tarzi, kayfiyati qisqa muddat ichida avvalgisidan ancha yaxshilandi degan gapimizga biz suhbatlashgan navoiyliklarning hammasi qo'shildi. Raqamlar, tahlillar, viloyatning yutuqlari ham buni tasdiqlayapti. Eng katta masala ishsizlikni yo'q qilish. Mana Navoiyda ham 36 ming ishsizlar bor. 36 ming. Bu katta raqam. Lekin agar hamma shu prezident vakillari hamma bir yoqadan chiqsa 36 ming hech qanday masala emas Navoiyga. Navoiyning imkoniyatlari shunday kattaki, Navoiy bu marrani yana ko'tarsa bo'ladimi yo'qmi? Bo'ladi. Bugungi sessiya boshqacha formatda bo'ladi. Nomzodni shunchaki qo'l ko'tarib tasdiqlab qo'yish bo'lmaydi. Men ham sessiyaga tayyorgarlik qilib kelganman dedi davlat rahbari. Navoiy bilan bog'liq barcha masalalar yig'ilishda ipidan ignasigacha muhokama qilindi. Ishga solinmayotgan sanoat zaxiralari, bo'sh turgan yer uchastkalari, qishloq xo'jaligi imkoniyatlari, ijtimoiy sohada aholini qiynayotgan muammolar tahlil qilindi. Yechimlari haqida kelishib olindi. Sessiyada tashkiliy masala ko'rildi. Prezident Navoiy viloyat hokimi lavozimiga Normat Tursunov nomzodini tavsiya etdi. Bugungi sessiya Navoiy viloyat hokimi tayinlash bo'yicha tashkiliy masalani ko'rib chiqishimiz kerak. Aytganimdek, bir yildan ko'proq vaqt ichida viloyat hokimi vazifasini ishlayotgan Tursunov Normat To'lqinovich nomzodini viloyat hokimi lavozimiga tavsiya etaman. Viloyatdagi vaziyat va aholi tashvishlarini chuqur o'rganish uchun men unga yetarli vaqt va imkoniyat berdim. Hech qaysi bajaruvchiga shuncha vaqt berganimiz yo'q. Nima qilsangiz, Navoiyni masallari meni juda katta tashvishga solib va Navoiyni qarsak bilan emas, amal bilan ish bajarayotgan odam kerakligini men yuragimdan sezib yurdim. Shuning uchun mana shoshilmasdan bir yil vaqt berdim. Normat Tursunov viloyatda tadbirkorlik, sanoat, qishloq xo'jaligini rivojlantirish, aholiga munosib turmush sharoiti yaratish bo'yicha nimalar qilmoqchiligi haqida viloyatdagi o'rganishlar natijasi xususida taqdimot qildi. Mamlakat rahbari takliflarni ma'qulladi. Ularni amalga oshirish choralarini belgilab berdi. Ta'lim, yoshlar, xotin-qizlar masalalari, mahallalar sharoitlari haqida ham ko'p va xo'p gaplashildi. Navoiy viloyatida 2023 yilda ijtimoiy muammolar hal etish qo'shimcha 655 milliard so'm beriladi. Alohida Navoiy uchun oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish yana qo'shimcha 750 milliard so'm resurs ajratamiz. Agrar sohaga, ichimlik suvi va avtomobil yo'llari loyihalariga qo'shimcha 180 million dollar jalb qilish bo'yicha topshiriq berdim. Hamma qarorlar chiqadi, deputatlar buni nazoratga olish kerak. Tuman hokimlari va sektor rahbarlari bu imkoniyatlardan foydalanib, kelasi yil 240 ming aholi bandligini ta'minlashi shart. Nima aytsangiz, nimaga 240 ming? Har bitta raqam bo'yicha men pul ajratayapman. Endi deputatlar nazorat qilib, buni bajarish kerak. Odamlar sezish kerak. Kelgusi yil Navoiy yili bo'lish kerak. Navoiyda imkoniyat ham, zaxira ham katta. Tizimli harakat qilinsa, ajratilgan mablag'lar o'z vaqtida, o'z joyiga yetib borsa, ishlar qog'ozdan amalga ko'chsa va hududdagi prezident vakillari mas'uliyat bilan ishlasa, Navoiyning yutuqlari bundan ham ko'p bo'ladi shubhasiz. Davlat rahbari yig'ilish so'ngida navoiyliklarga o'zining samimiy tilaklarini va minnatdorchiligini bildirdi. Prezident yoshlarni eshitishni juda ham yaxshi ko'radi. Ularning ko'zidan kuch olaman deydi doim. Hozirgina tugagan yig'ilishda hokimlar bilan yoshlar masalasi, bandligi, ta'lim haqida ko'p gaplashilganiga qaramay, prezident yana ular uchun alohida vaqt ajratmoqchi. Ularning muammolari va shu muammolarga yechimni ularning o'zidan eshitmoqchi. Odatda bunaqa muloqotlar juda samimiy, qizg'in va esda qolarli o'tadi. Bu safargi uchrashuv avvaldan sezganimizdek navoiylik yoshlar uchun ham, suhbatni kuzatgan biz jurnalistlar uchun ham juda qiziqarli bo'ldi. Prezidentning yoshlarga tavsiyalari, maslahatlari, barcha rejalarini ular bilan baham ko'rishi, samimiy hazillari, yoshlarning puxta takliflari va joyida tezkor berilgan topshiriqlar. Uchrashuvning umumiy qiyofasi xuddi shunaqa. Hamma ahamiyat bergan bir jihat, prezident oldida so'z olgan har bir yosh o'zining emas, balki navoiylik tengdoshlarining nomidan gapirdi. Ko'pchilikning birini ikki qiladigan, muammosiga yechim bo'ladigan takliflar aytildi. Gulhayo Ravshanova minglab yoshlarga hunar o'rgatadi. Qanchasini ishli, kreditli, subsidiyali qilgan. Nurotada kashtachilik yaxshi rivojlangan, lekin unga xomashyo necha yilki vodiydan olib kelinishi masalasini ko'tardi u. Agar siz qo'llab-quvvatlasangiz, mana shu ikkita mahsulotni Navoiyga mahalliylashtirsa va mana shu rivojlantirish uchun yoshlar kichik zonasi tashkil qilinsa, qaydaroq kesim uzoq. Qaydaroq kesim bilan yaxshi bo'ladi. Kesimda o'ylangan. Bu doimiy bo'lish uchun, arzon bo'lish uchun nima qilishimiz kerak? Tashkil qilish uchun o'zlari ishlab chiqarsin, yoshlarni jalb qilaylik, kichikroq. Marolonda ko'rganingizda.
Şunu kısa bulalım mı? Hazır kanca var yaşlarınız olmaz. 10 bitti. Hemen tumanda var. Az yani iki de koşul yaptı. Yine bir de tab. Bugün bir protokolü koşkundu. Her bir rayonda yana neçte rayonun? 10 bitti. 10 bitti kalmış. Yani koşumça bitti kalmış. 10 bitti yani zona yaşlar için. Prezidentda yaxshi taassurot qoldirgan yoshlardan yana biri qoni mehlik cho'pon yigit Azamat Qushqarbekov. Qaniydi shunaqa yoshlardan yana 100 ta bo'lsa, Navoiyning 8,5 million gektar yaylovidan hammamizga foyda va unum bo'lardi dedi prezident. Menga nima taklifim bo'lsa? Yo'q, prezident, bu taklifim bor, o'zim mahallamda 32 ta ishsiz yoshlarimiz bor. Ularning hammasida 50 tadan 100 tadan qo'ylar bor. Lekin ularning yaylov yerlari yo'q. Shunga shular yaylov yerlari ajratilib bersa Ana sinyasiz kararımızda subsidiya kudurlar kavlanıyor. Kudurlar kavlanır. Her bittesine kuyuş batarikalar koyuyorsa, ama uzların işlerini alıp gider. Ve uzun bantlığını tamamlayan bunlar. Öyle olarak aslında onu yer bir iş gerek. Aslında onu yer değilse ne geleceğini sanırım. Azamat ki okşayanlarda, uşamana etken yaylavlardan kudur kazlaşken subsidiyamız var. Varıp yerini ozik ölçe deriz. Eğer 100-200 tası, 200 tası, yani 10 tane adamla yapıyorsa, koyunu yan akı veririz. Kudukunu yan kavla veririz. Panelini yan da veririz. Değil mi? İkinciden hem makineb Navoiy'dan göç atıyorsa buladık mı? Namangan'a, Farg'onaga göç satsan buladık mı? Buladık mı? Buladık mı? Şunu taşı kıksan buladık mı? Buladık. Prezidentin vakti dakikalar gece hesaplangan. Yoshlar ishlari agentligi rahbarining qolgan takliflarini o'zimiz eshitib, albatta hal qilamiz deyishiga qaramay, prezident yana kim gapiradi deya bir necha marta murojaat qildi yoshlarga. Yangi sport zallar, markaziy kutubxona, robototexnika laboratoriyasi tashkil qilish bo'yicha ham o'rinli tashabbuslar bildirildi. Barcha masalalar shu yerning o'zida mablag'iyu joyigacha birma-bir hal qilindi. Uchrashuvdan keyin yoshlarning Qoyil, bitta so'rasak 10 ta beryaptilar, ichimizdagi hamma gapni bizdan yaxshi bilarkanlar deyishganini eshitdik. Prezident bilan ko'rishgan yoshlar o'zlarining xursandchiliklariyu fikrlarini Facebookda, Instagramda yozishdi. Xalq so'zining bugungi sonida ham ularning taassurotlarini o'qidik. Rejalashtirilganidan ancha uzoqroq vaqt davom etgan uchrashuv so'ngida prezident hamma yoshlar bilan alohida ko'rishib, yaxshi tilaklar bildirdi va keyingi obyektga yo'l oldi. Qo'limizdan kelmagan narsa yo'q hozir. Lekin sizlarda qunt kerak, sabr kerak, chidash kerak va ana shu izlanishlar kerak. Ana shunda hech qachon charchamanglar, marraslarlarga bo'ladi. Sog' bo'ling. Navoiy O'zbekistonning sanoati eng rivojlangan hududi. Bugun bu yerda 4000 ga yaqin sanoat korxonasi va 250 dan ziyod xorijiy investitsiya ishtirokidagi sanoat korxonalari faoliyat yuritadi. Biz hozirgina kelgan Navoiy shahridagi Gidrostanka Servis mana bu mas'uliyat cheklangan jamiyat ham viloyatning eng ilg'or korxonalaridan biri bo'lib, bu yerda 100 xil turdagi, ya'ni turli xil konshaxta buyumlari, reduktorlar, nasoslar va qolaversa og'ir sanoat uchun mashinasozlik jihozlari ishlab chiqariladi. Viloyat yoshlari bilan uchrashuvdan so'ng prezident Shavkat Mirziyoyev ushbu dargohga tashrif buyurdi. Bu yerda korxona faoliyati bilan tanishishdan tashqari qator tadbirlar o'tkazilishi ham mo'ljallangan. Agar ushbu sanoatlashgan Navoiy viloyatida tog'kon, metallurgiya, kimyo, energetika korxonalari ko'pligi yoxud butun mamlakat miqyosida ham mashinasozlik mahsulotlariga doim ehtiyoj borligini inobatga olsak, Gidrostanko Servis kabi korxonalar bugun O'zbekiston sanoati va qishloq xo'jaligi uchun suv bilan havodek zarur. Yana bir yaxshi gap. Bu yerda kooperatsiya orqali 1000 dan ortiq turdagi ehtiyot qismlari mahalliylashtirilgan, ya'ni ularni xorijdan import qilishga hojat qolmagan. Aynan shu mahalliylashtirish hisobiga 2021 yilda 12 million dollardan ziyod valyuta mablag'larini tejashga erishilibdi. Buni esa prezident qo'ygan qator vazifalardan birining ijrosi deyish mumkin. Zero bunday sanoat korxonalari haqida so'z borganda O'zbekiston rahbari doim urg'u beradigan bir jihat bor. U ham bo'lsa mahalliylashtirish. Oddiy qilib aytganda mahsulotni ishlab chiqaraylik, lekin uning xomashyosi ham tarkibiy qismlari ham o'zimizdan chiqsin. Xullas Navoiy yer osti va yer usti tabiiy mineral qazilmalari bo'yicha ham xudo bergan zamin. Bu yerda tabiiy pardozbob tosh, kvarts qumi, bazalt va kaolin yaxshigina zaxiraga ega. Shunday ekan, viloyatda oyna ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish ham maqsadga muvofiq. Bu tashabbusni Shavkat Mirziyoyev Navoiy viloyatiga 2018 yilga tashrifi chog'ida ilgari surgandi. Bugun esa 250 million dollarlik ushbu loyiha, ya'ni Zarafshon oyna korxonasi dunyo yuzini ko'rdi. Oyna qurilishda sanoatning ko'plab tarmoqlarida avtomobil sozlikda va xo'jalikda eng ko'p ishlatilayotgan mahsulot hisoblanadi. Umuman respublikada qurilish oynasiga
bo'lgan talab yiliga 38 million kvadrat metrga teng. Bu juda katta raqam va shu raqamni mana o'zlaringizlar hozirgacha oyna ishlab chiqaruvchi bunday yirik korxonalar faqat Farg'ona va Jizzax viloyatida bor edi. Mana ularning safiga yangi bir zamonaviy bo'lgan oyna ishlab chiqarishga ixtisoslashgan Zarafshon oyna korxonasi ham qo'shilmoqda. Yangi korxona yiliga 12 million kvadrat metr oyna ishlab chiqaradi. Tabiiyki, mahsulotlar import o'rnini bosadi va eksportga ham yo'naltiriladi. Unda mehnat qilib 700 kishining qozoni qaynaydigan bo'ldi. Tadbirda G'azg'on shahridagi marmarobod korxonasi bilan ham video orqali muloqot bo'ldi. Bu korxona marmar va granit toshlarini qazib olib, qayta ishlashga ixtisoslashgan. Imtiyozli kredit hisobidan Xitoy va Eron davlatlaridan uskunalar olib kelingan. Injener mutaxassislar jalb qilingan. Korxona 300 nafar ishchi o'rni yaratgan va yillik byudjetga tushumi 2,5 milliard so'mga yetgan. Hurmatli tadbirkorlar, mamlakatimiz iqtisodiy qudratini oshirish va xalqimiz farovonligini ta'minlashga biz albatta sizlarning tashabbus va qudratlaringizga tayanamiz. Barchangizga mana shu fursatdan foydalanib, mana shunday katta-katta ishlarni o'zlaring bosh bo'lib, mana shu hozirgi O'zbekistonda yaratilgan tadbirkorlarga imkoniyatlardan foydalanib, shunday zamonaviy korxonalar qurganlaringiz uchun men alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman va sizlarga sog'lik, omonlik, boshqa hududlarda ham mana shunday katta-katta korxonalar ochiladi deb niyatdaman va ishlaringizda yangi-yangi zafarlar yor bo'lishini tilab sizlarga rahmat demoqchiman. Maqsadimiz O'zbekistonning eksport salohiyatini 2030 yilgacha kamida 3-4 barobarga oshirish. Bu haqda prezident Shavkat Mirziyoyev Navoiy viloyatiga tashrif dasturidan o'rin olgan navbatdagi tadbirda aytib o'tdi. Ya'ni viloyat xalqaro aeroportida Navoiy erkin iqtisodiy zonasini hamda Navoiy xalqaro aeroporti yuk terminalini boshqarish bo'yicha hujjatlar imzolandi. Navoiy erkin iqtisodiy zonasi hamda Navoiy xalqaro aeroporti sanoat va logistika bo'yicha katta salohiyatga ega. Ularda zarur infratuzilma va tizim yaratilgan. Bundan samarali foydalanish uchun esa Birlashgan Arab Amirliklarining DP World kompaniyasi bilan Navoiy erkin iqtisodiy zonasini boshqarish bo'yicha kelishuv, Terminals Holding kompaniyasi bilan esa Navoiy aeroporti yuk terminalini boshqarish bo'yicha shartnoma imzolandi. Marosimda DP World va Terminals Holding kompaniyalari rahbarlari kelishuvlardan mamnun ekanini aytdilar. Bu har ikki tomon uchun katta imkoniyatlar ochishi ta'kidlandi. Navoiy viloyatida Shavkat Mirziyoyev albatta ta'lim masalasida ham to'xtaldi. Albatta deyishimning sababi davlat boshlig'i bu masalani hech qachon, hech qaysi muloqotda, hech qaysi yig'ilishda aslo chetlab o'tmasligi odatga, qat'iy qoidaga, hatto qonuniyatga aylandi. Ta'lim biz uchun hayot-mamot masalasi ekanligini unutishga haqqimiz yo'qligini mudom eslatmoqda mamlakat yetakchisi. Sababi aniq. Biz hammamiz boshqacha, zamonaviy, bilimli, o'zgargan O'zbekistonda yashashni istaymiz va bilamizki, bunga ta'limni yaxshilamasdan yetishishning mutlaqo iloji yo'q. Ta'lim tizimi esa biz vaqtida pisand qilmagan va hamma sohani pechakdek quchoqlab olgan muammo guldastasiga to'ldi, yumshoq qilib aytganda. Davlat boshlig'i shu yili mustaqillik tantanasida mamlakat uchun keyingi 5 yil uchun 5ta eng muhim yo'nalishni belgiladi. Ta'lim, sud, biznes, tibbiyot va suv masalasi. Ana shu 5 yo'nalishning eng muhimi ta'lim. Shu joyda ozgina to'xtalib o'taman ta'lim masalasini boshlashdan oldin. Xo'p, nima uchun davlat boshlig'i aynan 5ta yo'nalishni belgiladi va nima uchun aynan ana shu 5ta masala tanlandi? Chunki mamlakatda muammo ko'p, yechimi uchun esa imkoniyat kam. Jon jahdimiz bilan ishlaganimizda ham cheklangan imkoniyat bilan uzoqqa keta olmaymiz. Hamma ishni quchoqlashga quchog'imiz yetmaydi. Bittada hammasini epla olmaymiz. Hamma ishimiz yakkam dukkam chalakam chatti bo'lib qoladi. Xo'sh, unda buning yechimi qanaqa bo'ladi degan savolga mamlakat yetakchisi javob qildi. Eng muhim, fundamental 5ta yo'nalishni aniqlab olib,
hamma kuchimizni asosan shu 5ta masalaga ishlatamiz. Eplab bo'lmaydigan hamma masalaga kuchimizni ishlatib, kuchimizni havoga inom etmasdan bugungi mavjud imkoniyatimiz bilan eng avval shu 5ta sohani qoyillatib qo'yish haqida gap ketyapti. Xo'sh, nega aynan shu 5ta soha? Chunki ta'lim yaxshi bo'lsa, bilimli inson ko'payadi. Bilimli odami ko'p bo'lgan xalq va mamlakat hech qachon qoloq bo'lib qolmaydi. Biznes yaxshilansa, xalqimiz boy bo'ladi, jamiyat boy bo'ladi, kambag'allik kamayadi. Boy ko'paygan mamlakatda hamma sohada yaxshilanish bo'ladi. Umuman yaxshi hayotga intilish kuchayadi va buniyot bo'ladi. Biznesmen huquqini shaxslar emas, qonun va adil sud himoya qila olsa, o'sha biznesmen pulini chetga olib chiqib ketmaydi, shu mamlakatga ishlatadi. Chetdan keladigan investitsiya ham ko'payadi, chunki ishonch bo'ladi. Endi hammasi yaxshi bo'lsa-yu, lekin ichishga suv bo'lmasa, yaxshilik tatiydimi? Yutuq yoki natija quvonchi ko'ngilga sig'adimi? Suv yashin tezligida kamayib ketyapti. Bu ulkan muammo, uni hal qilmasak kelajagimiz yo'q bo'ladi. Va nihoyat 5-chi masala, tibbiyotning qanchalik muhimligini hammamiz juda yaxshi bilamiz. Tibbiyotimizning yaxshilanishi ham hayot mamot masalasi. Xullas, kuchimizni o'ngu so'lga bebilisga ishlatmasdan ana shu 5ta muhim sohani yaxshilashga ishlatsak, ishimiz 5 bo'ladi. Va ana shu 5 yo'nalishning eng asosiysi ta'lim. Birinchidan, ta'lim, yana bir marta ta'lim. Ta'lim sohasida farzandlarimiz zamonaviy bilim va ko'nikmalarni puxta egallashlari uchun eng qulay sharoitlar yaratishni ishchil davom ettiramiz. Buning uchun maktablarning o'quv dasturlari, o'qitish uslubi, darsliklar mazmuni tubdan qayta ko'rib chiqiladi. Ushbu tizim avval ilg'or xorijiy mutaxassislar tomonidan ekspertizadan o'tkazilib, keyingina hayotga tatbiq etiladi. Natijada yangi O'zbekiston maktab bitiruvchisi zamonaviy ko'nikmalarni egallagan, axborot texnologiyalarini puxta o'zlashtirgan, kreativ fikrlaydigan, mustaqil qaror qabul qila oladigan dunyoqarashi keng shaxs bo'lib yetishadi. Dunyoqarashi keng, hayotga tap tayyor insonni voyaga yetkazish hamma davlatning ham eng ezgu niyati va hamma davlat ham ana shu niyatga mos bo'lgan o'z ta'lim modelini bunyod qilishga intiladi. Bizning ham milliy ta'lim tizimimiz mavjud. 30 yil ichida bu tizimning shakli va yusini tez-tez va ko'p-ko'p almashdi. Ammo mazmunni boshqacha qilish, bog'cha, maktab, o'rta maxsus va oliy ta'lim o'quv dasturlari, o'qitish uslubi va darsliklarini yangilash masalasi bilan kompleks shug'ullanishga shu paytgacha imkon bo'lmagan. Istak bo'lgani bilan mablag' yetmagan, topilmagan, izlanmagan. Zamonaviy darslik yozish uchun zamondan kamida 5 yil oldinga o'tib o'ylash lozim. Buni uddalayotgan mamlakatlar bor. O'sha mamlakatlar kelgusi 5 yilda dunyo qanday o'zgarishini prognoz qiladi. Bolani imtihonga yoki baho olishga emas, hayotga tayyorlaydi. Bola maktabda olgan bilimini kelajakda qo'llay oladigan qilib voyaga yetishi ta'minlanadi. So'nggi paytda ta'lim mutasaddilari va o'qituvchilar muvaffaqiyatli xalqaro tajriba deganda Finlandiya misolini tez-tez tilga olishyapti. Mamlakat yetakchisi ham Navoiyga tashrifida o'qituvchi opa bilan muloqot qilayotib, Finlandiya ta'lim usuli va zamonaviy darslik yaratish mavzusiga to'xtaldi. Hozir mana ta'lim sohasida 1-chi, 2-chi, 4-chi sinflar kitoblarni ko'rdilaring. Finlandiyadan aytuvdim-ku, olib keldik, ular bilan hamkorlik bo'ldik, Finlandiyani oligohini ochdik. Ular bizga hamkor bo'layapti. Endi muallimlarni ham boshqa yoqqa o'qitib emas, o'zimizda kelib o'qityapmiz. O'zimizda u kitoblarda o'qigandan keyin u kitoblarni ma'qulligini o'zlari ham mana muallimlar televizorda ko'ryaptilar, muallimlarni o'zlari
razı bo'lib aytyapti. Bu kitob bizga juda ma'qul, bu kitob dünya qarashini o'zgartiradi deb. Sizlar tasavvur qilinglar, shu 10 yildan keyin qanday bolalar chiqadi u maktablardan. Nega O'zbekiston aynan Finlandiya ta'limini ustun bilmoqda va o'z ta'limida shu mamlakatning usulidan foydalanmoqda degan savol ham tug'ilishi tabiiy. Bundan 50 yil muqaddam Finlandiya o'z ta'lim sohasini isloq qilishni boshlagan. Boshqa mamlakatlar ta'lim tizimidan farqi shundaki, 6 millionga yaqin aholisi bo'lgan mamlakat o'zining 1 millionga yaqin bolasiga maktabgacha ta'lim va maktab ta'limi imkoniyatlaridan foydalanishda teng sharoit yaratishni bosh maqsad qilgan. Finlandiya maktablarida bola 7 yoshga to'lib bo'lganidan keyingina qabul qilinadi. Bola maktabda hamma o'quv materiallari va tushlik bilan bepul ta'minlanadi. Maktabda kuniga 3 fan, o'rtacha 5 soat o'qitiladi. Uyga vazifa juda kam beriladi. Boshlang'ich sinflarda bolalar bilimi taqqoslanmaydi, ya'ni baho qo'yilmaydi. Akademik imtihonlar faqat 6 va 9 sinfni bitirayotganda o'tkaziladi. Maktabda faqat magistr darajasiga ega bo'lgan mutaxassisgina o'qituvchi bo'lib ishlay oladi. Ular xuddi shifokor va huquqshunoslar kabi jamiyatda katta obro' va oylikka ega kasb egalaridir. Maktab darsliklari o'zaro mutanosib tuzilgan. Deylik, 6-sinfda geografiyadan iqlim o'zgarishlari mavzusi o'tilsa, shu haftada biologiyadan ham iqlim o'zgarishlarining flora va faunaga ta'siri o'rganiladi. Tarixdan ham iqlim o'zgarishlarining tarixiy bosqichlari o'qitiladi. Matematikadan esa shu mavzuga oid ma'lumotlardan iborat misollar beriladi. Bolalar shuning uchun ham mavzularni yuzaki yodlamaydi. Mustahkam bilim va ko'nikmaga ega bo'lib boradi. O'quv dasturiga o'zgartirish kiritish va uslubni tanlashda hududlarga va albatta o'qituvchiga ham erkinlik berilgan. Shu va yana boshqa o'nlab omillar tufayli Finlandiya ta'limi Birlashgan Millatlar Tashkilotining ta'lim indeksida eng yuqori o'rinlarda turadi. Havasingiz keladi albatta. O'zbekiston bolasi ham xuddi shunday izzat va imkoniyatga munosib. Bugun bizning 2 million bolamiz bog'cha yoshida va 6 million bolamiz maktab yoshida. Albatta bu katta boylik. Endi ana shu boylikka bilim boyligini tom ma'noda qo'shish uchun davlat tomonidan ta'limga yo'llanayotgan mablag' avval mutlaqo kuzatilmagan miqyosga chiqmoqda. Eng muhimi ta'limga bo'lgan munosabat avval mutlaqo kuzatilmagan miqyosga yetmoqda. Ayni vaqtda Prezident administratsiyasi huzurida tashkil etilgan ishchi guruh va Xalq ta'limi vazirligi tashabbuskor metodist va o'qituvchilar 1-4 sinf darsliklarini yozishda fillarning mashhur 4K metodiga asoslanishyapti. Bu nima degani? 1. Kollaboratsiya, ya'ni bolalarda jamoaviy ishlash ko'nikmasini shakllantirish. 2. Kommunikativlik, odamlar bilan muloqot qilish ko'nikmasini rivojlantirish. 3. Kreativlik, bolaning ijodiy va kashfiyotchilik qobiliyatlarini yuzaga chiqarish. 4. Kritika, o'z mustaqil fikriga ega bo'lish va uni ifoda etish, masalaga tanqidiy yondashish. 2023 yildan boshlab Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri va viloyatlardagi bittadan jami 14 maktabning 1-4 sinflarida yangi ta'lim tizimini tajriba sinov tariqasida joriy etish bo'yicha dastlabki jarayonlar boshlanadi. Hozir men ham bu kitoblarni o'z sinfimda sinab ko'ray, takliflarimni beray deb qiziqish bildirgan muallimlar soni 6000 dan oshib ketdi. Ko'rinib turibdiki, o'zgarishlarni hamma istaydi. To'g'ri, maktablarda darsliklar yetishmovchiligining oldini olish, o'qituvchi va bola qo'liga sifatli darslik berish uchun boshlangan bu ishlar tezdagina natija ko'rsatmas. Chunki ta'lim uzoq vaqtdan so'ng meva tugadigan daraxt, ammo to'g'ri parvarish va g'amxo'rlik qilinsa, u albatta biz kutgan hosilni bera boshlaydi. Chunki O'zbekiston hamma sohada o'zining zamonaviy kadrlariga ega bo'lmaguncha o'zini o'zi yangilay olmaydi. Finlandiya ta'lim modelini o'rganish deganda gap faqat darsliklarni o'zgartirish haqida ketayotgani yo'q. Bu to'laqonli va keng ko'lamdagi ta'lim loyihasi bo'lishi kutilmoqda. Ayni vaqtda 3 yo'nalishda ish ketyapti. Birinchisi, biz tilga olgan darsliklarni yangilash bo'lsa, ikkinchisi ingliz tilini sifatli o'qitish, 3-va asosiysi
maktabning yangicha modelini bunyod etish. Nega endi ingliz tili? Ingliz tili xalqaro tildir. U butun dunyoning ilmiy va amaliy yutuqlarga yo'l ochadigan kalit. Bolamiz o'zi tanlagan kasb va sohaga qo'shimcha sifatida chet tilini bilsa, ichki va mehnat bozorida qimmatli mutaxassisga aylanadi. Holva degan bilan og'iz chuchumaydi. 10 mingta maktabimizda ingliz tili soatlari boshlang'ich sinflardan boshlab o'qitilyapti. Ammo bitiruvchilardan hech bo'lmasa o'zini xorijiy tilda tanishtirishni so'rasangiz, boshini qashib turadi. Biz bu borada ham ko'p vaqt yo'qotganimizni hisobga olib, maktablarda native speaker, ya'ni ingliz tili o'zining ona tili bo'lgan xorijlik ustozlarni ko'paytirish vazifasi qo'yilyapti. Hisob kitob qilinganda buning uchun bizga 45 ming ingliz tilini erkin istifoda etadigan ustoz kerak. Buning birdaniga iloji yo'q. Shuning uchun dastlab 11-chi, 10-chi, 9-chi sinflarni o'qitish va ustozlarning malakasini oshirish uchun xorijlik o'qituvchilarni jalb qilish maqsad qilingan. Chunki bolalar avvalgi ta'lim standarti bo'yicha maktabni bitirishiga oz qolgan. Ular maktabdan ketayotib, hech bo'lmasa ingliz tilida asosiy bilimlarga ega bo'lishi shart deyilyapti. Keyingi bosqichda esa boshlang'ich sinflar, so'ng o'rta sinflarda bu jarayon davom etadi. Ayni vaqtda Amerika Qo'shma Shtatlari, Yevropa va Hindistondan xorijlik o'qituvchilarni olib kelish bo'yicha tashkiliy ishlar ketmoqda. Finlandiya ta'lim standartini o'zlashtirishda 3-chi yo'nalish zamonaviy maktab modeli yaratishdir. Finlandiyadagi maktablar sinflarida bolalar soni va o'qituvchining yuklamasi kamligi ham muhim omildir. Bizda esa bu katta muammo. Son va sifat bir-biriga bog'liq masala. Maktablarni ko'paytirish va ularning ishini samarali tashkil qilish uchun strategik harakatlar kerak. Yiliga 700 mingdan ortiq chaqaloq tug'ilayotgan davlatga yana va yana bog'cha, maktab, shifoxona shart. Markazlardan to chekkaga qadar bir xil sifat va bir xil e'tibor zarur. Mana shu joyda bitta mulohaza. Menimcha, xuddi obod mahalla dasturiga juda katta mablag' ishlatilib, yiliga 500 ga yaqin mahalla butunlay yangilangani kabi mamlakat maktablarining ham shaklu shamoyili, mazmuni va mag'zini yangilash uchun safarbarlik e'lon qilinishi lozim. Boshqa hech qaysi ishga, hech qaysi sohaga ishlatilgan tog' mablag' ta'limga ishlatilgan mablag'chalik foyda olib kela olmaydi bizga. Ta'limga ishlatilgan pul kelajakka yo'llangan investitsiya. Kelajak yaxshi bo'lishiga tomizg'i va umuman o'sha kelajak kelishiga atalgan poyandoz. Shuning uchun obod qishloq, obod mahalla, yashil makon kabi bugungi kunning juda muhim va hal qiluvchi tashabbuslari yonida obod maktab yoki yangi maktab degan yangi tashabbus, yangi umumxalq harakati boshlansa, ayni muddao menimcha. Yana va yana kech qoldik deb o'zimizdan o'zimiz gina qilmaslik uchun bugun boshlamasak bo'lmaydi bu ishni. Albatta bu oson ish emas, lekin eplasa bo'ladi. Yo'q, eplamasa bo'lmaydi. Eplash lozim. Bu ham O'zbekistonning kelajakka salomi bo'ladi. Bu salomning aligi albatta yaxshi bo'lishini istaymiz. Yo'llayotgan salomimizning aligini olish nasib etishi uchun hammamizga tinchlik tilayman. Assalomu alaykum.